Do'stlar, mana zapravkalar ko'ryapsizlar, andiri chiqib, hamma yo'q. Nima qilinmayapti? Probka bo'lib. Qilinmayapti mana. Ishkal bo'lyapti. Qayerdan yig'ishlar? Qayerdan yo'llarimiz mana bo'lib probka o'tib ketdi. Kecha kech payt tushganmiz. Talpa! Urush, janjal. Zapravkalar ko'rib turibsizlar, odamlar tiqilinch, do'stlar, mana ko'rib turibsizlar, mashinalarni qaranglar. Odamlar qiynalib, anjiri chiqib yotibdi. Urush, janjal. Zapravkani oldida yo'limiz mana, katta trotuarimiz, Asaka Anjon yo'li. Probka. Beşte giriyat olur. Otun adı bilmedi. Hayır, Thank you.
Hadi arkadaşlar. Hadi.